Hisori qo'zi qo'chqor so'ragan aka ukalarimizga 15 bosh Hisori qo'zi qo'chqorlarimiz sotiladi. Yeb icharlari sog'lom, vaksinalalari qilingan xo'ra mol. Faqat zot yo'nalishiga qiziqqan aka ukalarimizga 97 lik kodi bilan 625 87 83 raqamlariga aloqaga chiqaveradi. Ikkita maydasi qolsin mayli, 13 ta kattasini olsin mana. Yeb icharlari a'lo darajada, mana holati ideal. Narxlariga keladigan bo'lsak, 13 tasini 6 million so'mdan baho qo'yamiz. Ikkita ichida maydasi bor. Maydasini ham ko'rsatamiz hozir qiziqqan aka ukalarimizga. Mana faqat zot yo'nalishi bo'yicha. Mana bitta maydasi. Mana yana bitta maydasi echkini oldida. Mana. Qolganlari mana. Holati bomba. Qo'zichoqni elitalari. Qiziqqan aka ukalarimiz bitta-bitta like bosib do'stlarga jo'natib qo'yamiz.